buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi 6 mintaqaviy hudud 1 son jazoni ijro etish koloniyasida jazo muddatini o'tayotgan mahkumlar orasida usta shogird yo'nalishida kasb hunarga o'qitish tashkil etilgan edi bir necha oy davomida hunar o'rgangan tinglovchilarga sertifikatlar topshirildi o'zbekiston respublikasi prezidentining 2019 yil 29 yanvar kunidagi ozodlikdan mahrum etilgan shaxslarning mehnat bilan bandligini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi hamda hunarmand uyushmasi qaroriga asosan jazoni ijro etish tizimida ustoz shogird maktablari faoliyatini tashkil etish yo'lga qo'yilgan edi hozirgi kunda 6 mintaqaviy hudud birinchi son jazoni ijro etish koloniyasida jazo muddatini mahkumlar orasida tikuvchilik mebelsozlik yog'ochga ishlov berish gilam to'qish haykaltoroshlik elektr payvandlash va tosh o'ymakorligi bo'yicha o'quv kurslari tashkil etilgan bo'lib mahkumlarga ushbu hunarlarning sir asrorlarini o'rgatish ishlari olib borilmoqda o'tgan vaqt oralig'ida bir qancha mahkumlar o'zlari uchun yaratilgan imkoniyatdan unumli foydalanib o'zlari yoqtirgan yo'nalishdagi kurslarda o'qib hunar sirlarini egallashdi mazkur o'quv kursini muvaffaqiyatli tamomlagan o'n to'rt nafar mahkumlarga yog'och o'ymakorligi bo'yicha to'rt nafar mahkumlar gilam to'quvchiligi bo'yicha uch nafar mahkumlarga haykaltaroshlik yo'nalishi bo'yicha ikki nafar elektr payvandlash yo'nalishi bo'yicha uch nafar tosh o'ymakorligi yo'nalishi bo'yicha o'quv kursini muvaffaqiyatli tamomlagan o'n uch nafar mahkumlarga sertifikatlar topshirildi jazo muddatini o'tash davrida mahkumlar o'zlari egallagan kasb yo'nalishda ish bilan ta'minlanib qo'shimcha daromadga ega bo'lishadi